Assalomu alaykum, chorvadoq YouTube kanalining hurmatli obunachilari, do'stlar, bugun sizlar bilan navbatdagi semiz boquvga tayyor qo'ylarimizni ko'rib o'tamiz. Do'stlar, sizlardan bir iltimos, kanalimizni rivoji uchun bir dona like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Xudo xohlasa, sizlarga foydali bo'lgan video qilishga harakat qilamiz. Bugungi videomizda mana qo'ylar ko'rib o'tamiz, do'stlar, ko'rishlar mumkin mana qo'ylarimiz. Bular qanaqa порода, aka? Edilboydan qirg'iz. Edilbay qirg'iz gibrid shunaqa порода ekan. Bularimiz nechi puldan aytyapsiz narxi? Yarimdan kam. 6,5 milliondan kam bor ekan. Bu bo'lish qanchalar qilib berasiz, aka? 6,58dan sotyapti. 6,58 shunaqa atrofidan sotilyapti ekan o'ziga qarab bular. Bular qo'zi ekan, aka, mana xudo xohlasa qurbonlikka tayyor bo'ladimi bular? Bemalol. Qurbonlikka mana xudo xohlasa tayyor bo'lib chiroyli ekan. Mana etlari ham yaxshi holatda mana. Xudo xohlasa qurbonlikka tayyor bo'ladi. O'zi hozir ham yaxshi ekan holati. Bular vazni qanaqa, 60 kiloga boraveradimi? Tushunyapsizmi? Ha, Hozirmi? ha, hozir. Go'shtimi yo? Yo'q, tirik vazni. Yo'q, tirik vazn ko'p bo'ladi. Ko'p qancha? 70, 75 kilo. Tirik vazni 70-75 kilo shunaqa atrofda kelar ekan. Bular tirigiga ham tortib bera olasizmi? Yo'q, men tirigiga tortib beraman. Ha, bular faqat ha, turishib ekan. Sizlar доставка qilib berasizmi? Hozir доставка. Qay vodiy bo'yicha, O'zbekiston bo'yicha? Yo, mo aloqa chiqishyaptimi bo'lsa O'zbekistondan ham vodiy? Vodiy bo'yicha. Akalar, nima bo'lsa akaga aloqa chiqsanglar, vodiy bo'yicha доставка qilib yetkazib berar ekan. Telefon nomeringizni aytib yuboring, aka. 88. 88lik 766 766 41 75. 41 75 41 71. 41 71 ekan akalar mana. Qo'ylar xudo xohlasa sog'lom aka. Yeb ichishlariga javob berasiz. Bemalol ko'rib tanlab olaverasizlarga. Mana qo'ylar yaxshi mana. Etlari ham ancha yaxshi ekan akalar. Qurbonlikkacha xudo xohlasa kurak yoraversa, bular qurbonlikka bemalol yaraveradi. Mana sog'liqlari ham ancha yaxshi ekan. Mana ayollari ham, tuyalari ham yaxshi holatda. Mana tirnog'i ham jami o'ta o'sib ketmagan jonivorlar. Kimga kerak bo'lsa, akamizga aloqa chiqarasizlar, chiroyli qilib yetkazib beradi. Keyin do'stlar, bemalol savdoni qattiq qilib olaverasizlar. Xudo xohlasa kelishtirib chiroyli qilib beradi narxini ham. Aka, bu qo'ylarimiz qanchadan ekan? 5 milliondan kam bor ekan mana jonivorlar. Etlari endi baqma, xudo xohlasa bir 2 oy, 3 oy yaxshi baqilsa, semirib to'lib yuboradi. Bular yosh qanaqa aka? Ha, endi biz ha. Endi kurak yor ekan, hali yosh ekan. Ayollari ham yaxshi holatda ekan. Bu qo'ylar qanchadan ekan aka? Egasi ketdimi? Do'stlar, navbatdagi mana boquvga tayyor qo'ylarimiz ko'rishlar mumkin. Aka, bular qanaqa порода da? Bilmayman. Порода sini bilasizmi? Yoshlari qo'zi hali? Qo'zi, qo'zi. Bular necha puldan aytyapsiz? 4,5dan kam. 4,5dan kam bor ekan akalar mana. Aka, kelishtirib berasiz, bo'lishi qanaqa qilib berasiz? Доставка lar ichida. Ha. Ha, O'zbekiston bo'yicha ham доставка Vodiy bo'ylab bir доставка qilib beradi. Vodiy bo'yicha доставка qilib shuni yetkazib berar ekan akalar. Bular sog'lom aka, xudo xohlasa. Yeb ichishlari yaxshi? Yeb ichishlari yaxshi, sog'lom qo'ylar ekan. Mana etlari shu biroz ariroq, lekin baqadigan qo'ylar. Narxlar 4,5 million dedingiz aka? Ammo narxni yaxshi aytdingiz aka, 4,5 million yaxshi narxni aytdilar akalar mana. Jonivorlar xudo xohlasa. Aka, telefon nomeringizni aytib qo'ying. 33lik 33lik 289 289 ikkita 10 ekan akalar mana qo'ylar sog'lom xudo xohlasa. Bir 4-5 oy baqilsa tayyor bo'ladi aka, xudo xohlasa yaxshi baqilsa inshaalloh yaxshi qo'ylar ekan mana. Muhimi sog'lom mana. Do'stlar, navbatdagi mana boquvga tayyor qo'chqorlarimiz, bular ham ko'rishlar mumkin mana. Etlari ham ancha yaxshi holatda ekan jonivorlar. Bular qo'zimi aka? Bular qo'zi ekan, mana qurbonlikkacha kurak yorib yuborsa, xudo xohlasa bemalol so'ysa bo'laveradi ungacha yaxshi baqib. O'zi hozir ham etlari ancha yaxshi ekan unaqangi. Egasini olib qo'ying. Ya, egasini olmay qo'yadi. Aka, yeb ichishlari yaxshi, xudo javob beriladi. Bir hafta 10 kun sinab olaveradi. Bular qanchadan aytyapsiz? 5,5 milliondan aytilyapti ekan akalar, xudo xohlasa xayri bor, kelishsa berasiz chiroyli qilib. Bir nimasi aka, voha tarafdan kelin chiqib qolsa yetkazib berasizmi? Xudo xohlasa доставка qilib yetkazib berar ekan akalar, voha taraflar O'zbekiston bo'yicha aka, xudo xohlasa. Telefon nomeringiz necha aka? 90lik ekan. 622 44 55 ekan akalar, xudo xohlasa sog'lom aka, oyoq qo'li hamma joyida inshaalloh. Akalar aroqa chiqarasizlar. Bu aka, qo'ylarimiz qanaqa? Bir 60 kilo bosaverami? 60 kilo tepasida qo'ylar ekan, akalar, mana. Bular порода si qanaqa ekan, aka? Qirg'iz порода mi? Ha, qirg'iz порода ekan, akalar, mana. Xudo xohlasa, aloqa chiqarasizlar. Do'stlar, navbatdagi mana qo'ylarimiz ko'rishlar mumkin. Mana soni 5 ta ekan, etlari ham ancha yaxshi holatda mana. Qovurg'alari ham yaxshi, yaxshi to'lgan ekan jonivorlar. Aka, bular qancha narx aytyapsiz? Ular aka, 6dan bo'lsa Bera olasiz. Kamini qilib beramiz. Ha, 6 milliondan ozgina xayrni qilib berar ekan. 6 milliondan narx aytayotgan, xudo xohlasa, kelishtirib berar ekan, akalar. Holatlari yaxshi, akalar, xudo xohlasa. 1000 dollar kami bor unisini. Bularni Et semiz qo'ylar hammasi. Aka, 35 kilo bosaveradi. 35 kilodan ko'p keladi. 35 kilo, 40 kilo atrofida ekan mana go'shtlar. Ha, bosaveradi 35 dan, xudo xohlasa. Aka, доставка ham qilib bera olasizmi? Boshqa viloyatdan chiqib qolsin, доставка ham qilib bera olar ekan. Akalar, telefon nomeringizni aytib bering, aka. 91lik 91lik, ha? 493 Ha? 07 26. 07 26, shu nomerga aloqa chiqa olasizlar, akalar. Bu yeb ichishlari qanaqa, aka, javob berasiz? Bir hafta 10 kun sinovaveradi. Sog'liqlari ham joyida, xudo xohlasa, aka. Bozoringiz bersin, aka. Do'stlar, bu qo'ylarimiz ham akalarimizdan ekan. Mana bular arashan gibrid shunaqa порода ekan. Ilinlari ham qo'pol. Xudo xohlasa, o'simi bor, yaxshi qo'ylar ekan inshaalloh jonivorlar. Bularimiz 1000 dollardan narx aytyapti ekan. Etlari ham endi biroz baqiladigan, lekin endi o'zi bular xudo xohlasa yana ham katta bo'lsa kerak, chunki ilinlari ham qo'pol, mana kallalari ham, tumshuqlari ham uzun ekan. Xudo xohlasa, shu nomerlar aloqa chiqarasizlar, chiroyli qilib yana ham kelishtirib beradi. Доставка ham qilib yetkazib berar ekan, xudo xohlasa. Do'stlar, navbatdagi mana semiz qo'chqorlarimiz, mana ko'rishlar mumkin, jonivorlar. Etlari ham ancha yaxshi holatda, xudo xohlasa, ular so'ysa ham bo'lar ekan jonivorlar. Mana dumbalari ham ancha dadil ekan jonivorlar, xudo xohlasa. Aka, bular qanchadan narx aytyapsizlar? 7,5dan oshna. 7,5 milliondan ancha kelishtirib berishar ekan, xudo xohlasa, aloqa chiqarasizlar. Bular, aka, yeb ichishlari qanaqa endi? Xudo xohlasa, yaxshi. O'zi semiz qo'y ekan mana shu. Aka, kilosi qancha? 50 ga boradimi? 50, 45 ni bosib, 50 atrofida. Ha, 55 dan. Endi hammasi har xil, 45, 50 kilo, 55 ga bosaveradi. Shunaqa ham bor deyishyapti. Telefon nomerini aytib berasizmi, aka? Ha, 90lik 623 44 37 raqamga telefon qila olasizlar. Bular, aka, kuragi bormi? Bular kuragi bor, 2 yashar ekan, akalar. Xudo xohlasa, nima qurbonlikka ham vaqt borsanglar, yana ham dadil bo'lib, xudo xohlasa, chiroyli qo'chqorlar bo'ladi. Shu nomerlar aloqa chiqa olasizlar, xudo xohlasa, chiroyli qilib berishar ekan. Do'stlar, navbatdagi mana semiz katta qo'chqorimiz. Shundan keyin jonivor ancha dadil, xudo xohlasa. Etlari ham yaxshi holatda. Biroz baqsa ham bo'ladi, lekin so'ysa ham bo'lar ekan u. O'zi габарит i katta jonivor ancha. Aka, bunga qancha narx aytyapsiz? 14 million aytyapti ekan. Kelishdi bilan bozor qancha qildingiz? 80 million topildi. Bozor 80 mingdan deb so'rabdi, tirik vaznini unga berilmabdi. O'zi tirigiga necha pul aytyapsiz, aka? Go'shtlari ham to'g'ri. 13 million yaxshi pishtirib, 13 million. Yo'q, tirigini kilosini 85. 85 deb so'rayapti ekan akamiz. Dumbalari kichkina, lekin oldi kuchli, rassali. Sotgani yaxshi qo'y ekan, akalar. Xudo xohlasa. Aka, telefon nomeringizni aytib qo'ying. 88lik. 88lik 974 974 224. 224 ekan. Bu qanaqa порода, aka? Arashan. Arashan tozasi gibrid, na arashan. Arashan deyapti. Qirg'iz arashan qo'y ekan, akalar. Bu kuragi qanaqa? Ko'rasiz. 4 yashar ekan, akalar. Xudo xohlasa. Qurbonlikka ancha vaqt borsanglar ham bo'lar ekan. Do'stlar, navbatdagi mana semiz qo'chqorlarimiz ko'rishlar mumkin, jonivorlar ham katta, yaxshi qo'ylar ekan. Etlari ham yaxshi holatda. Biroz baqadigan, lekin mollar dadilroq ekan, lekin bular so'ysa bo'lar ekan ikkovini. Bular biroz baqadigan ekan. Aka, bular qanchadan narx aytyapsiz? 6dan, mollari ham 6 million. Bulari 5,5dan ekan, mana jonivorlar. Bular kuragi qanaqa yoshi? Hammasi qo'zimi, aka? Qo'zi qo'chqorlar ekan, jonivorlar yaxshi. Telefon nomerini aytib berasizmi, aka? 91lik. 91lik 491 491 90. 90 06 ekan. Do'stlar, shu qo'chqorda 6 400 000 savdosi bo'lyapti ekan mana. Ancha semiz, so'ysa ham bo'laveradi, baqsa ham bo'laveradi jonivor.